Aynı damda Farg'ona shahridagi Istiqlol stadionida yugurish marafoni boshlanish arafasida. Ushbu marafonda Farg'ona Davlat Universitetining bir qancha professor o'qituvchilari hamda talaba yoshlari faol ishtirok etmoqdalar. Barchalariga omad tilaymiz. Kim ana biz bugun yugur marafoniga yetib keldik. Men Ahmadjon Asomiddin, Farg'ona Davlat Universiteti Tarix fakultetidan 2-bosqich talabasiman. Bu marafonda qatnashishdan maqsad ham o'zimizga, tana a'zolarimizga foydali deb o'ylaymiz. Bugun bir o'zimiz sinab yugurib ko'ramiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Biz bugun marafonda ishtirok etyapmiz. Biz Farg'ona Davlat Universiteti Fizika matematika fakulteti nomidan qatnashyapmiz va biz albatta g'olib bo'lamiz va birinchi o'rinni egallaymiz. Farg'ona viloyatida talaba yugur yangi nafas marafonda qatnashdik. Barcha talabalar bilan birgalikda yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga ham mana shunday sharoitlar yaratib berayotgandan minnatdormiz. Mana hozirgina marafonda ishtirok etdik. Shu marafonda qatnashganimdan juda xursandman. O'ylaymanki, yaxshi natijalarga erishdim deb o'ylayman. Agar natija ololmagan bo'lsam, keyingisida astoydil harakat qilaman. Bu marafon sog'ligimiz uchun juda foydali. Mana shunday ommaviy sport turlari ko'proq tashkil etishini xohlaymiz. Mana bugun Farg'ona viloyatimizda yoshlar o'rtasidagi sog'lomlashtirish bo'yicha zo'r bir tadbir loyiha bo'lib o'tdi. Bundan barcha yoshlar shod, barcha yoshlar xursand bo'lib, pozitiv ruhda, pozitiv kayfiyatda qatnashdik. Bunday ommaviy sport turlari, ommaviy bir sport tadbirlari yana ham bir ko'proq bo'lishini biz tilab qolamiz. Bu uchun rahmatimizga, hokimiyatimizga va yurtboshimizga biz yoshlar nomidan katta-katta rahmat aytib qolamiz.